Карабагыр базары ушундай. Бүгүн 29-май. Баалар. Bu ак жүгөрү канча болду? 75 сом саттым. 75 сом. Made in O'zbekistonmi? Ana qancha oldi? 70. 70 сом шоколадный бар экен. 70 сом. Кылып атат ана. Jugari, jugari. Мына ушулары канча болду амла? 80gacha keldi ana. 80 ga bo'ldi. Munasichi? Bundan shundan sal pastroqda endi. Shu Qo'llakmi? buni shunday baribir bir 5 so'm 10 so'mdan narsasi bor, o'shantib nima Bu bo'ldi. 25 bo'ldi dedingiz, ha? Bu 25 ana hafta. Bulchi? Bu 45 bo'ldi. 5, 25. Bolam yaqqab shundan. Ha. Barakasini bersin. Videoga chiqarib qo'yamiz odamlar. Dehqondan ko'radi-da, bolalar bilib turadi. Sen kuyay bu? Bugungi bozorda aytchi, qancha qildi? Ya bugungini ayt, oldingini aytma. Bugun 200 bo'ldi. 200 bo'ldi mi? Qancha oldi desachi? 180 so'm bo'lib tur mana. Bugun Qarabog' o'rik bozori 29-may. 4-kun. Ayşe ana sizniki? Bizdeki Necha siz qancha oldi? 220'ga berib edik. 220 bo'lib tur mana. Bargek. 220'ga. Qup-quruq. Qancha oldi bu? Qancha olibdir? Egasi yo'qmi? Mana shu kishilar. Qancha? Bunisichi? Bunisichi? 220 olibdir bunisi. 200 olibdir, ha? Qizil tog'aloq qancha oldi? Qancha berasiz? Shu bermayman bunday öyle tartib qo'yayinchi. Qancha? Qancha? Bozor qancha qildi? 50 qildi. 50 qildimi? Shundan. Ha bu ekan. Assalomu alaykum. Ha? Qancha oldi? 170. 170 oldu. Zo'r bo'libdi, ha? Barakasini. Ya bu qancha naturalniy? Qancha hozir qo'lingizga qaramaganingizga ko'rindi? 110 bo'ldi. Seniki? Tinchmi? Bu qancha oldi dog'isi? 330 bo'ldi. Ha? Biz qimmatmi? Qayoqniki bu, ey? Zardalinikga o'xshaydi. Qayoqniki? Mayda bo'lib qolibdir, ha? Ha, yaxshi bo'lib tur. Mayda. Bozor kelganda urish kerak. Adil og'a qancha bo'libdir? 200 bo'ldi. 200 kimniki bu? Ha? Meniki, meniki. Sizni olamadim. Siz kim? Kim oldi? Men oldim. 200 oldu. Sizniki? Men ne sangan ne o'ynayapti? Ana shu Adil og'aniki kim uni bergek. Ko'ringizlar, chalingizlar. Qanchadan ketdi mana shu taqsit? 150. 150 so'mmi? Oldingizmi, sotdingizmi, ne qildingiz? Sotdik, sotdik. Mana shunda? Ha, hamma bir. Qancha oldi? Olib kelasan. Puli. 120. Bu qancha oldi mana oğlum? Mana mat turadi. Ha. Ha, qara, so'rang. Berasizmi? Qanchaga? 70 kela. 170 mi? Mana asichi? Men 170 ga bermayman. Bermayim. Bermay dedim. 350 ketdi. Qanchaga ketdi ana shu? 350 ketdi. Oldingizmi? Ana ıslığı kelayinchi. Qancha oldingiz? 350 so'm qoldi. Mana 350 ga. Zo'r ekan ha barg ekan. Действительно. Qup-quruq 350 so'm. Oldi bugun bozorni olish kuni bo'ldi o'xshaydi. Rekord. Bilmedim yani. Rekordu Cuma'ya koyduk şöyle. Jumoy sotdi, karmaji oldi. Ha? Ha ben aldım. Karmacı aldım. Voy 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 sari. Yük qo'yish ekan-da, qup-quruq. Ha. Ya meva var. Qanday o'xshaydi? Ya juguzlar ham pasayib ketdi, borgan sayin kompot bo'lib ketdi. Toza barak sotib qo'ydim, yaxshi qilib reklama Ha, 350 ketdi. 350 ketdi. Qancha oldi bular? 230 mu? Bunday ekan ha. Manalarchi mayda nimalar? 90 so'm. 90 bo'ldi bu. To'la bir ko'z. Buna xurmo ya. Qancha oldi bu xurmo? Vardır shunday oldu. 90 mı? Saxarni hammi? Yo'q, saxar. Qancha oldi shu saxarni? 80 so'm. Zo'r. Jolchi qancha oldi? 230. O'rgaz kirib turma. Qiyomiddin. Bu almaqa qancha oldi? Uy, yomon ko'p. Qora kompot. Almaqa. Egasi yo'q. Barga qancha oldi? 120 160. 120 160. Qaysi kanal? Yotgan Keyji deb. Ha, YouTube'dan. sen Ha. sen. Ko'rasizmi? Ha, даже подписан. Ha, подписчик. Allah mana bayqayqchi ne bor ekan? Ya so'k neniki mınау? Qanday so'k? Kasekide. Qaseki qancha? Qancha qildi bozor? 11. Siz qildingizmi? Bering. 11 bo'lsa Mınау qancha oldi qaraverib? 250 so'm deydi. Narx bo'lmagan endi. Ha, yeni ketdi. Mına Orlovkinni şey qancha so'rayver? So'da qil so'da. Oo, shunday qisqasi.